Navoiy viloyatida cho'l hududlar ko'pligi bois ba'zi tumanlarda istiqomat qiluvchi aholining asosiy daromad manbai bu chorvachilik bilan shug'ullanishdir. Cho'ponlikning ham mashaqqati oson emas albatta. Afsuski oramizda shunday insonlar borki, birovning yillar davomida to'plagan moddiy boyligiga osongina erishishga urinishadi. 1982-yilda Samarqandda tug'ilgan fuqaro ham ana shunday kimsalardan. U o'ziga oldindan tanish bo'lgan 2 nafar fuqaro bilan jinoiy til biriktirib, yarim tunni paylashadi. Cho'ponning 31 bosh kichik shoxli mollari ularning o'ljasi edi. Rejani amalga oshirgan ustasi faranglar voqea joyidan yashiringan. O'zim kechki payt uchadan haydab chiqib, olib borib bozorlarga sotganman. Ushbu jinoyat ortidan jabrlanuvchi fuqaro 45 million so'm moddiy zarar ko'rdi. Uning bir kunda yillar davomida qilgan mehnati havoga uchdi. Jinoiy guruhning ham qilmishi uzoqqa bormadi. Har qanday noqonuniy xatti-harakatning javobgarligi bor albatta. Undan qochish imkoni yo'q. Jinoyatga qo'l urganlar ham ming pushaymon bo'lishmasin qilmishining badalini to'lashga majbur.